abdulahad ahmadjonov aytyaptilar suhbatni olim deb tan olib biz olim deb ergashib olim deb tinglab tomosha qildik sodiq samarqandiy bir chiroyli hadis bilan yakunlab bersinlar debdilar bir hadisni aytib ozgina sharhi bilan keyin bitta duo qilib bersangiz inshaalloh alloh rozi bo'lsin aka sizdan ham alloh taolo o'zi manfaatli qilsin inshaalloh bu suhbat sovbat aqatda vaqt o'tib yetib qolganini men sezmay qolibman h ikki soat bo'ldi ya'ni men aytmoqchi bo'lgan narsam hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki ihris ala ma yanfauka billahi o'zingga foydali bo'lgan narsaga haris bo'lgin deganlar ya'ni bu narsani men o'ylardimki agar biz hayotimizni qonuni qilib olsak juda katta foydaga erishamiz yoshlarga ham shuni o'rgatish kerak o'zinimani foydali deb bilsang foydali dunyoing va oxirating uchun foydali deb bilsang sport siz uchun foydalimi qiling sog'ligingiz uchun sport qiling masalan va ovqatlaning uxlang bu dunyoyingiz uchun kerak bo'lgan narsa do'stlarni ko'paytiring yaxshi muomala qiling va oxiratingiz uchun eng katta ozuqani oling dunyo dunyodan nasibangizni dunya, nasi unutmang oxiratga zaxirangizni yig'ing ya'ni inson o'zi uchun dunyoi oxirati uchun manfaatli bo'lgan narsaga hariz bo'lishi kerak undan boshqa narsan unday o'ylab qarasa nimani gaplashyapmiz suhbatlashyapmiz bir ishni qilyapmizmi nima foydasi bor shuni masalan sport ishidan bir ishni qilyapmiz o'shani dunyomizga foydasi bormi yoki oxiratimizga foyda yo'q demak u lag'u bo'ladi uni tashlang mana bu narsa hammamizga bu avvalambor o'zimga ham hammamizga foydali narsa shuning uchun nima qilsak ham masalan hatto sport bilan shug'ullanganda ham foydali bo'lsa qilaylik ba'zi odamlar jismimizga foyda jismonan ba'zi odamlar bor bir kishini aytardi bizni shayximiz hafizaulloh hayvonot bog'iga borib o'tirar ekanda har kuni hayvonlar tomosha qilish uchun endi hayvonot bog'iga farzandlaringizni bir oyda bir qachondir bir olib borib hayvonlarni ko'rsatib mana hayvon bunday bunday bir ollohni oyatlarini ko'rib bir hordiq chiqarib bir ma'naviy dam olish boshqa lekin har kuni borib o'sha yerga borib o'tirish nima degani bu o'sha hayvonlarni biriga inson ham o'hayga borib o'shalar safini ko'paytirib o'tirishga o'xshaydi ya'ni shuning uchun ya'ni o'shunaqangi insonlar ko'p hayotda na dunyoligi na oxirati o'sha uchun ya'ni bu qoida qilib olishimiz kerakki bu ihris hadisniollohdan madad so'ra hech qachon ojiz bo'lib o'tirma ya'ni ojiz bo'lma degan narsa juda katta bizga kuch beradi biz ojiz emasmiz chunki bizni orqamizda robbil alamin turibdi hech qachon agar ummat jamlansa ham senga zarar beraman deb olloh xohlagan zararni beradi agar ummat senga foyda beraman deb jamlansa ham olloh xohlagan foydani beradi ya'ni qarang rasululloh sollallohu alayhi vassallam mana ibn abbosga yosh go'dak kishiga o'rgatgan gaplarida bu ortamalı, sallam, ke, yoş, geplardı, ya'ni qisqagina gapda qarang qanchalik hayotimizni ya'ni shunchalik bir manfaatli narsani o'rgatadi qaniydi bizni yoshlarimiz ham shu foydali narsa bilan shug'ullansa sportbilan foydalimi sport bilan shug'ullansin dunyoviy narsa foydali qurilish qursin boshqa qilsin odamlarga manfaatli bo'layotgan ishlarni qilsin qiynalgan odamni yukini ko'tarish ko'tarishor uni xizmatini qilib buni xizmatii foydasi bor bu narsalarni qiling befoyda narsa ko'chada to'rt soatlab gaplashib o'tirish kechalari bilan masalan tungi klublarda vaqtini o'tkazish bular hammasi umrni zoyi qilish bo'ladi bu narsa meni ichim achiydi shu yoshlarna ayniqsa yoshlar umr shunday xazon bo'lib oqib ketayotgan narsa shunday bir qimmatbaho narsa oqib tushib yotibdiki undan foydalanayotgan odam yo'qqa o'xshaydida ya'ni bu narsa avvalambor o'zimga ya'ni hammamiz uchun ham foydali narsa shu rasulullohni na, shu gaplarni olib hech qachon ojiz bo'lib qolmagin seni orqangda olloh robbil alamin turibdi istayin billa degan ollohdan madad so'ra ham yani, bu narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bizga bergan hayotiy ko'rsatmalari rasulullohni hayotlarini qarasak doim mana shu ishdan iborat bo'lgan ollohdan madad so'raganlar hech qachon bugun ojiz bo'ldik endi iloji yo'q hozir qiyin deb o'tirib qolmaganlar hozir masalan biz ummat o'laroq millat o'laroq bo'lib ham ya'ni xosatan bizni o'zbek millati yo'q iloji yo'q bizni diyorimiz hamma tomondan ikkita davlat dengizga chiqish uchun orada ikkita davlat bor chegaralar yopiq u bu degan paytimizda mana xitoyni qarang nimalar qilib tashlayapti ular qancha rivojlanib ketyapti masalanda bu dunyoviy narsadan aytilayotgan narsa shunday biz inshaalloh ularga havas qilmaymiz lekin ibrat uchun aytayapman buni biz inshaalloh mana shu o'zimizga manfaatli bo'lgan narsani qilsak hamma sohadan olloh baraka beradi bu dunyoviy narsani barakasi iymon va taqvoga qurilgan agar iymonli bo'lib taqvolik qilsa alloh taolo unga barakalarni ochadi deganagar qishloq ahli iymon keltirib taqvo qilganda edi biz ularga osmon yerdan barakalarni ochib yubordik degan allohdan so'raymizki robbim diyorimizga ommata musulmonlarga hammamizga barakalarni ochsin inshaalloh vaqtlarimizga alloh baraka bersin inshaalloh